Salom muxlislar. Ushbu video g'ayritabiiy qobiliyatga ega bo'lgan noyob inson haqida. Isao Machi, Super Samurai. Afsonalarda aytilishicha, samuraylar dunyoda yashab o'tgan eng olijanob va tajribali jangchilar bo'lishganlar. Ushbu jangchilarning qobiliyatlari Super Samurai nomiga sazovor bo'lgan Isao Machiga meros sifatida o'tgan. Machi fenomenal ko'nikmalari tufayli Guinnessning rekordlar kitobidan joy olishga muvaffaq bo'lgan. Machi Aido jang san'atining ustasi hisoblanadi. Ya'ni qinda turgan qilichni o'ta epchillik bilan olib, raqibni bir zumda mag'lub qilish san'ati. Ushbu samuray o'zining qilichini noodatiy aylantira olish mahorati bilan muntazam ravishda ommoni hayratga solib kelgan. Uning qilich aylantirganini ko'rganlar o'z ko'zlariga ishonmaydilar. Chunki bunday harakatlarni qilish inson bolasining qo'lidan kelishi ajablanarlidir. Ammo inson bolasi ega bo'la olmaydigan bunday sensor qobiliyat Machida bor va bu uning noodatiy iqtidori hisoblanadi. Pnevmatik quroldan otilib, soatiga 200 mil, ya'ni 321 km/soat tezlikda uchayotgan drabinkani qilichini qinidan chiqarib o'rtasidan bo'lib yuborishi uning eng ta'sirotli tryuklaridan biridir. Ushbu tryuk videotasmaga tushirilgan va unda bu mohirlik qanday bajarilganini bemalol ko'rish mumkin. Oddiy odam otilgan narsani endigina eshitib, uni his qilgunga qadar Machi drabinkaning uchib borish joyini aniqlab olib, yengil va osongina harakat bilan uni bo'lib yuboradi. Bu qobiliyat Machining iqtidorlaridan biridir. Ushbu samurayning qo'ldan keladigan mohirliklari hali juda ko'p.